Assalomu alaykum hammaga. Raya Art kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga ajoyib detski shlyapa to'qishni o'rgataman. Buning uchun qiladigan ishimiz har doimgidek zanjir to'qishdan boshlaymiz. Zanjir 5 ta, 6 ta yoki 7 ta to'qib olishingiz mumkin bemalol. Aniq bir to'xtam shart emas. Bu videoni men ancha oldin olib qo'yganim uchun meni ham esimda yo'q. O'rtacha har doim 5 6 7 shu raqamlar bilan qilaman. Xo'p, zanjirni to'qib olganimizdan keyin uni bir-biriga ulab olamiz. Keyingi qiladigan ishimiz bu har bitta zanjirga ikkitadan tayoqcha kirib chiqamiz. Alohida qilib. Har bitta zanjirga ikkitadan tayoqcha bo'lganda o'rtacha 14 ta yoki 12 ta tayoqcha hosil bo'ladi va birinchi qatorimiz tugaydi. Va oxirda uni bir-biriga birlashtiramiz. Birinchi qatorimiz tugagandan keyin mana ulab oldik. Endi ikkinchi qatori boshlaymiz. İkinci qatorimiz ham xuddi shunaqa, bitta zanjirga ikkitadan, keyingisiga bitta, keyingisiga yana ikkita tayoqchadan kirib chiqiladi. Buni ayni bitta qonun qoidasi bo'lmaydi, sababi kimdir juda ham bo'shroq o'qiydi, kimdir bo'lsa zichroq o'qigan uchun. Aniq bir qonun qoidasini aytmayman. Shunchaki tushuntirib o'taman. Ikkinchi qatorimiz juda ham muhim, chunki kichkinaroq to'qib qo'ylsa, bu paypoqchiga o'xshab chuqurcha hosil bo'lib qoladi. Shuning uchun buni tekis to'qish uchun o'zingizlarning qo'lingizda ikkita to'qib ketsangiz bo'ladi. Kengayib ham ketmaslik kerak. Juda torayib ham ketmaslik kerak. Ikkinchi qator tugaganda bir xil tekis aylana hosil bo'lishi kerak. Mabiyoda bitta zanjirga ikkita, bittasiga bitta qilib to'qiganman. Shu holatda 4 ta yoki 5 ta qator shlyapamizni katta kichikligiga qarab to'qib olishimiz kerak. Va ana o'sha to'qigan 4 ta, 5 ta qatorimiz bir xilda tekis bo'lishi kerak. Mana bizga kerakli aylana shaklini to'qib oldik. Ya'ni ko'rib turibsizlar, bir xilda tekis chiqqan. Shu hamma xohlagancha uzunlikda qatorda to'qish mumkin. Mana yaxshilab ko'rib turibsizlar. Ikkinchi qator 2 ta, 1 ta, 2 ta, 1 ta bo'lgan bo'lsa, 3-chi qator 2 ta, 2 ta, keyin 1 ta bo'lgan.
xuddi shunaqa qilib o'zingizlar boshqarishingizlar kerak to'qiyotgan narsalarni. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz pastga qarab to'qish, ya'ni buni qisqartirish bo'ladi. Buning uchun har bitta zanjirga faqat bir donadan tayoqcha kiramiz. Ana o'shanda bu shlyapamiz bosh qismi pastga qarab qisqarishni boshlaydi. Ko'rib turibsizlar, o'zi sekin-sekin qisqarishni boshladi. Pastga qarab ketaveradi. Xuddi shu holatda bitta zanjirga bir donadan to'qib, 3 yoki 4 qator to'qishingiz mumkin. Kattaligi bo'lsa 4-5 qator yoki 6 qator, kichkina detski shapkalar, shlyapalar bo'lsa 3-4 qator ham bo'laradi. Xuddi shuna qilib davom etamiz. Mani ko'rib turibsizlar, bittadan to'qiganimiz bir qatori o'zida bilinadi. Bir qator to'qishimizni o'ziga yo'q, mana chuqurcha hosil bo'ldi. Endi shu holatda 3 yoki 4 qator uzunlikda to'qib olamiz, ya'ni har bitta zanjirga bir donadan tayoqcha kirgan holatda. Shlyapamizni bosh qismini ham to'qib oldik. Men to'qigan joylarimni to'g'risi kesib tashladim atayin, chunki video juda ham uzayib ketar ekan. Shuning uchun sizlar tushunmasanglar bo'ldi, o'zingizlar sekin to'qiyverasizlar. Xo'p, endigi qiladigan ishimiz eng pastki qismi. Buni biz bug'doy naqshida to'qiymiz. Ya'ni bitta zanjir tashlab, keyingi zanjirga ikkita tayoqcha kiramiz birdaniga. Alohida-alohida emas, birdaniga kirib, ipimizni olib chiqamiz, oxirida bitta qilib birlashtiramiz. Bitta zanjir olganimizdan keyin, xuddi o'sha kirgan zanjirimizni yonidagi zanjirga kirib, yana bir juft tayoqcha to'qib olamiz. Keyingi qiladigan ishimiz orada bitta zanjir tashlab olishimiz kerak. Buni montajda tashlab kesib tashlamagan ekanman, adashib ketib to'qib oldim. Sizlar yaxshilab e'tibor beringlar. Bir juft bug'doy to'qiganimizdan keyin orada bir dona zanjir qoldiramiz, xolos. Keyin yana o'sha bir juft yonma-yon to'qiladi. Xuddi shu holatda bir qator to'qib olamiz. Ko'rib turibsizlar. Adashib ketganim uchun so'kib tashladim.
Orada bir donadan zanjiri qoldirasizlar xolos. Xuddi shuna qilib bir qator to'qib o'rganganimizdan keyin ikkinchi qator ham bundan oldingi videodagi shapka to'qishni o'rganganmiz. Bug'doy naqshini xuddi shunaqa qilib to'qishda davom etamiz. Birinchi qatorimiz to'qib bo'ldik. Ko'rib turibsizlar, birinchi qatordan pastga qarab egilishi, kengayishi boshladi. Endi qiladigan ishimiz ikkinchi qator. İkinci qator xuddi shu juftlikni orasiga to'qiladi. Har bitta juftlikni orasiga to'qib chiqiladi. Shu oraga xuddi shu holatdagi bir juft. Ya'ni ikkitadan tayoqcha va yana xuddi o'sha joy o'ziga yana ikkita tayoqcha to'qib ketiladi. Orada bittadan zanjir qo'shimcha olsangiz, kengayishi osonroq bo'ladi. Mana shlyapamizni ham to'qib bo'ldik. 2 qatorni xohlovchilar 3 qator qilib kengroq qilishingiz mumkin. Shu eng ostki qismini men detski bo'lgan uchun qo'pol chiqmasligini hisobga olgan holatda 2 qator qildim xolos. Ixchamroq, oddiyroq chiqishi uchun. Keyingi qiladigan ishimiz shapkamizni, ya'ni shlyapamizni yakunlab bezatish ishlari bo'ladi. Hamma xohlagancha o'ziga yoqqan usulda bezatishi mumkin. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarimizni kutinglar. Bundan ham chiroyli, bundan ham qiziqarli, foydali videolar chiqarishga harakat qilaman.
va kimda-kim shu ishlardan to'qib ko'rgan bo'lsa, men Instagram profilimga rasmini jo'natishingiz mumkin. Albatta Instagram profilimga va YouTube'ga bu sizlar to'qigan ishlarni rasmini qo'yaman. Instagram profilimni video ostida qoldiraman, opisaniyada yozib qoldiraman. Xo'p, va sizlar uchun yana nimalar to'qib ko'rsatishimni xohlasangiz, bemalol kommentariyada yozinglar. O'z fikrlaringizni bildiringlar. Bundan ham qiziqarli, bundan ham chiroyli narsalar to'qib ko'rsataman inshaalloh. Hammaga kattakon rahmat. Ko'rishguncha, xayr.